Ramazon uchun mani onajonlarimga zo'r syurpriz. Mani profilimga o'tasizlar, kifoz, lordoz, skolioz uchun video reels olganman. O'sha video reelsni 10 ta odamga yuborgan, tagida kommentariya bilan aktiv bo'lgan onajonga 400 minglik protseduramiz 50 000 so'mga. To'g'ri eshitdinglar, har bittanglarga, ertan tanlab olmayman, har bitta yozgan va videoni yuborgan onajonga 400 minglik protseduramiz. O'zi nimalar kiradi? Kelganinglarda turk hammomida mazza qilib париться qilishinglar, keyin скатка, oldin ulu terini tozalab, yuvib tashlab, tozalab tashlashadi, keyin skrabda piling qilishadi, keyin купель lik turkcha massaj qilishadi. O'sha hammasi bizada 400 000 so'm, lekin Ramazon oldin sizlarga 50 000 so'm qilib berdik. Mana shu shartlarni bajargan har bitta ayolga. Turk hammomi, париться qilish, ya'ni sauna qanchalik ayollarga foydaliligini bilasizlar. Maza qilib kelib foydalanib olinglar. Мочалка lar har bittanglarga одноразовый ishlatiladi. O'zinglar bilan birga faqat sochig'inglarni olib kelasizlar. Mana bunaqa yaxshi skrablarda, gellarda, o'shalarda xullas mazza qilib Ramazonga чистенький bo'lib, нежный badanlaringlar yumshoqqina bo'lib tayyor bo'lasizlar.